Alaykum, Mototalks kanali obunachilari. Bugun yengilliklarni, ya'ni bombasini qilamiz. Super chegirma narxlarni Surxondaryodagi filialimiz, ya'ni Denov shahridan juda ham arzonga har xil turdagi набор, instrument, shuruport bo'ladi, kerakli texnikalarimizni arzon narxlarda olib ketamiz. Videoni oxirigacha ko'rsangiz, narx-navolari va manzillarimiz haqida tushuntirib o'tamiz. Boshladik. Hozirda eng ko'p so'rayotgan texnikalardan biri, ya'ni bu oltitalik набор instrumentlarni ko'pchilik usta akalarimiz, xonadonga ishlatadigan akalarimiz so'raydi. Buni nimasi bor? Ko'rib turganingizdek, ikkita быстрозарядчик i bor, to'rtta batareykasi bor va original oltita instrumenti bor. Instrumentlarni qarang. Birinchi ishlatadiganlarimiz gayka vertlari. Ko'rib turishingiz mumkin, tepasi пила si va uchta batareykasi va eng qizig'i, mana shurpovortlari ham bor. Sifati вообще bomba chiqadi, ko'rib turganingizdek. Juda ham arzon narxlarda sifati zo'r bo'lgan instrumentlarni, batareykasi indikatorli, bemalol Mototosdan kelib olib ketishingiz mumkin. Ko'pchilik o'sha so'rayotgan, пчёлка si yo'qmi oltitalik набор da deb so'rayotgandi. Mana hozir bittalab ko'rsatamiz. Birinchida tepada turgan uchta instrument: шуруповёрт, гайковёрт, пила si va pastda yana bitta быстрозарядчик i. Ko'rib turishingiz mumkin, лобзик i bor, bu yoqda болгарка si bor, bu yoqda va perforator bor. Sifati вообще bomba chiqadi. Narxlarni suv tekin narxda qilib beramiz, 1 950 000 so'mga. Mana shu kelib, sifati zo'r bo'lgan Eramax brendiga tegishli, original brendiga tegishli, bemalol kelib olib ketishingiz mumkin juda ham arzon narxlarda. Xohlaganlar uchun mana ko'rsatib o'taman, 6ga 1 набор imizni ham juda ham aksiyaga tushirganmiz, narxlari juda ham arzon. Bular narxini 1 650 000 so'm qilib beramiz. Nimasi bor deganlarga, болгарка si bor, шуруповёрт i bor, пила si bor, ya'ni лазерный уровень i bor, лазерный metri bor, perforator bor. Mana shu oltita instrumentni, buni donalab olsak, o'zi 3 milliondan ham oshib ketadi. 1 650 000 so'mga sifati zo'r bo'lgan instrumentni olib ketishingiz mumkin. Katta chegirma e'lon qildik, buni ham yana aytib o'tamiz. Va 4ga 1 ham bor. Buni arzonrog'i yo'qmi, hamyonbobi yo'qmi deganlarga, buni ham 1 450 000, 1,5 million sotganmiz. Ya'ni болгарка, пила si, perforatori va шуруповёрт i, mana bunaqa original насадка lari ham qo'shib beriladi. Buni 1,5 million, 1 400 000, 1 300 000 sotganmiz. Endilikda narxini 1 180 000 so'mga kelib, mana shu sifati zo'r bo'lgan 4ga 1 набор ni olib ketishingiz mumkin. Bemalol Mototosga kelib olib ketishingiz mumkin. Endi super xonadonga ishlatishga, har bitta xonadonga kerakli bo'ladigan shurportlarni ham ko'rsataman. Ya'ni shurporti bor, batareykasi indikatorli. Ko'rib turishingiz mumkin, xonadonga ishlatadigan hamma instrumenti bor va eng qizig'i, buni быстрозарядчик i bor. Mana bunaqa oddiy зарядчик emas, suqiladigan быстрозарядчик, tez so'ndiradigan. Mana shu ko'rib turgan shunday набор ingizni suv tekin narxda 450 000 so'm qilib beramiz. Bemalol shoshilib qolamiz, chegirma narxlarda olishga ulguramiz. Xohlaganlar uchun sifati zo'r bo'lgan, mana ko'pchilik usta akalarimiz пчёлка ni batareykaliginini so'raydi bizdan. O'zi bu пчёлка ni bilsangiz, oddiy пчёлка ham hozir falon pul turadi. Batareykaliginini juda ham narxini arzon qilib beramiz. Buni narxini 750 000 so'mga batareykalik, sifati zo'r bo'lgan, ikkita быстро batareykasi bor пчёлка ni olib ketamiz. Hozir to'kligini ham olsangiz, shu pulga boryapti va быстрозарядчик, ikkita batareykasi bor пчёлка ni 750 000 so'mga kelib Mototosdan olib ketishingiz mumkin. Eng qizig'ini aytaymi, mana shu набор imizni 600-700 ming sotganmiz. Endilikda Mototosda 450 000 so'mga sifati zo'r bo'lgan шуруповёрт, молоток lik, originali bo'ladi, бесщёточный, mix ham qoqasiz, suv ichiga ham ishlatasiz. 450 000 so'm шуруповёрт ni o'zi turadi. Sizga bonusiga mana bunaqa болгарка si ham qo'shib beriladi, ichida bo'ladi. Набор ini narxini 450 000 so'mga kelib Mototolsdan bemalol xarid qilsangiz bo'ladi. Eng qizig'i, mana bunaqa beton kesadigan va temir kesadigan disklar ham qo'shib beriladi tekinga va гарантийный talon bo'ladi. Original mahsulot, narxini suv tekin narxda 450 000 so'mga olib ketasiz. To'rttalik sifati yaxshiroq Crown набор laringiz yo'qmi deganlarga, mana to'rttalik Crown набор larimiz bor. Buni ham narxini suv tekin narxda tushirdik. Narxi 1 450 000 so'mga Crown 4ga 1, быстрозарядчик bor, to'rtta batareykasi bor, sifati zo'rlarini olib ketasiz. Ключ набор so'raganlarga, o'zi o'sha tugab qolgan ключ набор imizni ham mana bemalol beramiz. To'rt qavatlik, narxi 950 000 so'm, balonchalik bo'ladi. Buni bitta yerga olib ko'rsatmasak, ko'pchilik mijozlarimiz tushunishmaydi. Agar shamadanli birov usta akalarimiz yo ro'zg'orga ishlatadigan akalarimiz olishga вообще maza qiladigan joy. Mana bemalol shamadanni, diplomatini xohlagan joyiga olib borib, mana yetalab yursalar ham bo'ladi. Mana shamadanni o'zi mana baquvvat. Alyuminiy bo'ladi. Buni qarang, nechta narsasi bor. Ko'rsatib o'tamiz, akalarimiz. Bitta ro'zg'orga ishlatadigan hamma narsasi bor. Bu birinchi qatori mana. Mana bu ikkinchi qatori. Hamma narsa ishlatsalar bo'ladi. Ikkinchi qatori. Kalitlari ham bor. Hatto перчатка lari ham chiqadi. Mana uchinchi qatoriga, mana oxiridagi. Komplektda ro'zg'orga ishlatadigan hamma texnikalarni suv tekin narxda, arzon. O'zi shamadanni narxida olib ketsalar bo'ladi. 950 ming so'mga mana shu ko'rib turgan полный комплект набор ni suv tekin narxda bemalol Mototovsdan xarid qilsangiz bo'ladi. Juda ham arzon narxlarda. Xohlaganlar uchun mana sifati zo'r bo'lgan mana bunaqa nimalarimiz bor. Najda randalarimiz bor. Bemalol randalardan ham mana temirli katta variantini olib ketsangiz bo'ladi. Qo'y mashinka so'raganlarga sifati zo'r bo'lgan, original bo'lgan qo'y mashinkalarimiz ham bor. Запас tishlari ham chiqadi ichida. Qo'y yungini olaman degan akalarimiz uchun narxi bor yo'g'i 650 ming so'm. Sifati zo'r bo'lgan набор izlayotgan bo'lsalar, usta akalarimiz uchun qaranglar, 450 ming so'mga chegirma narxida 700 ming so'mlik набор ni 450 ming so'mga olib ketasiz. 900 ming so'm sotilgan набор ni 590 mingga olib ketasiz. 1 million 200 sotilgan набор larni 171 taliklarni endigi kunga kelib 900 ming so'mga olib ketasiz. 1 million 400 ming so'm sotilgan набор ni 950 ming so'mga скидка narxida, chegirma narxida olib ketasiz. Juda ham arzon narxlarda bemalol mototolsa olib ketadi. Sifati zo'r bo'lgan shuruport ko'rsatinglar degan uchun bomba narxlarda shuruport ko'rsatamiz. Ulgurgan ulgurdi. Faqat buni soni chegaralangan, kech kelib xarid qilib быстро зарядчик i bor, молоток lik 3 ta funksiyasi bor shuruportimizni suv tekin narxiga tushiramiz. Suv tekin narxida bemalol kelasiz. Mototolsdan narxini 280 ming so'mga sifati zo'r bo'lgan, mana молоток i ham bor, мощный bo'lgan shuruportimizni mana быстро зарядчик i bor, eng qizig'i. Suv tekin narxda 280 ming so'mdan mana shu shuruportni bemalol kelib Mototolsdan xarid qilishingiz mumkin. Xohlaganlar uchun быстро батарейка si bori ham bor, mana. Быстро зарядчик i bor, mana. Батарейка ni ампераж lari ham ko'tarilib ketgan. Hatto 1,5 emas, 2 ампераж bo'lib ketgan. Buni ham narxini suv tekin narxda tushirdik. 500, 600, 700 ming sotilgan shuruportni 380 ming so'mga kelib Mototolsdan bemalol xarid qilib olib ketishingiz mumkin. Xohlaganlar uchun mana do'konimizga ko'rsatamiz. Сварка аппарат, instrument, торцовка lar, набор lar hammasi, lazer уровень larni hammasi chegirma narxlarda tushirganmiz. Juda ham arzon narxlarda. Eng qizig'ini aytsam, suv nasoslarini, mana sifati zo'r bo'lgan suv nasoslarini ham chegirma narxlarda xarid qilasiz. Suv nasoslari sifati вообще мощный chiqadi, ya'ni Germaniya texnologiyasiga. Xohlaganlar uchun quduqdan oladigan avtomat bo'ladimi, ariqni ichiga tashlab qo'yiladigan bo'ladimi, xohlagan marka modellarimizdan bor. Tezroq ulgurib qolamiz. Arzon narxlarda sifati zo'r bo'lganini Mototosdan xarid qilamiz. Manzilimizni tushuntiramiz va telefon raqamlarimizni mana ko'rsatib o'tamiz hammasini. Ya'ni manzillarimizni ko'pchilikka qiziq bo'ladi. Denov shahrida joylashgan. Denov shahriga o'zi Kia avtosalonidan o'tganda, Sassiqko'l chorrahasidan o'tganda metan заправка bor. Metan заправка dan o'tganda mana Mototos do'konimiz, Shina Center do'konni yonida joylashgan. Telefon raqamlarimiz ko'pchilikka qiziq bo'ladi. 90lik 569 35 02 или 33lik 389 94 94, bemalol telefon raqamlariga bog'lanib ketsangiz bo'ladi.